Husan aka, juda ham ko'p ko'ramiz, kommentariyada sizdan ko'pchilik pul so'rab yozishadi. Siz ham bu hayotda kimdandir yordam so'rab pul so'ragan paytlaringiz bo'lganmi? To'g'ri aytasiz, kommentariyada man juda ham ko'p ko'rganman. Bu odamlarga man maslahatim bor. To'g'ri, man qo'limdan kelgancha odamlarga yordam berishga harakat qilaman. Sizlar ham xuddi shunaqa bo'lishlaringga man ham undab qolaman sizlarni и keyin hech qachon odamlardan pul so'rab yordam so'ramanglar. Undan ko'ra Allohdan so'ranglar. Alloh berguvchi. Man shu hayotimda shu paytgacha birovdan, to'g'risi, qarz so'ramaganman yoki yordam so'ramaganman и so'ragan paytim bo'lgan bo'lsa ham, hech kim yordam bermaydi u paytda. Chunki o'zingizni eng yaqiningizdan hozir, данный момент, qanchadir miqdorda, misol, pul so'rab ko'ring, qanaqadir yordam so'rab ko'ring. Hozir shunaqa zamon keldiki, hech kim bir biriga yordam bermaydigan zamondamiz. O'shaning uchun undan ko'ra o'zingizni harakatingizni oshiring. Kuniga, misol uchun, 8 soat uxlayotgan bo'lsangiz, o'shani 6 soat qiling. Yana ham ko'proq ish vaqtingizni oshirib, pul to'plab, qanaqadir yangi sohani O'zbekistonga olib kirishga harakat qiling. Chunki man hozir, данный момент, O'zbekistonda qilayotgan sohalarim yangicha, chunki odamlarga yordam bo'lishiga harakat qilgan holatda olib boryapman. Keyingi savollarni kommentariyada yozib qoldirib qo'yinglar. Sizlarga yana ham manfaatli bo'ladigan javoblarni aytishga harakat qilaman. O'zidan aqlli deya savol demanglar, bu hayotiy tajribamni aytyapman.